Assalomu alaykum Toshkent City, assalomu alaykum poytaxtliklar, assalomu alaykum poytaxtimiz mehmonlari. Barchangizni Auto Expo'da ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun mana shu yerda ikki oyoqlidan ko'ra ko'proq to'rtta oyoqlini yaxshi ko'radigan akalarimiz, do'stlarimiz yig'ilishgan va bugun bu yerda bir qancha kategoriyalar doirasida chempionat o'tkaziladi. Bu birinchi tur. Chempionatimizda esa birinchi-ketin avtomobil egalarini mashinalari bilan davramizga chorlab qolamiz. Ulardan avtozvuklarini, tuninglarini, motorlarni ovozlarini eshitib, ularni baholab boramiz. Va bizda baholashga sudyalarimiz ham bor. Mana bu davramiz markazida sizdan chapda, mendan o'nda Ibrohim akamiz glavniy sudya, yonlarida Abdurash akalarimiz yordamchi sudyalar. Xo'p, bo'lmasa boshlaymizmi? Voy. Ye, mashinani odam yaratgan. Shu ovozni ham odam yaratgan. Yo, shu odamlarning ovozi sal balaroq chiqsa, boshlaymizmi? Bo'ldi, bo'lmasa marhamat, birinchi bo'lib, birinchi ishtirokchimiz. E'lon qora. Kobalt. 30 sekundda 142 dB. Nechchi nomer Kobalt? 30 sekundda 142 dB. Bu yerda ikki xil yo'nalishda hozir chempionat bo'lyapti. Bittasi oynalar, eshiklar yo'q. Eshik ochiq holatda 143 pachdi. Yapay zo'r. Hop, Matiz. Oynalar eshikli yopiq holatda 16 sekund bo'ldi. 138 dan oshdi. Nachunan shigara. 141.5. Yapay zo'r. Matiz. Bitta eshik ochiq holatda 143.2. 24, 25 sekund, 30 sekundgacha rezultat o'zgarmaydi. Bo'ldi. 143.2. Navbatdagi ishtirokchi Spark. Necha dB chiqardi? Dak bu anu chirchiq dey mashina bu. Chirchiq dey mashina nimadir qo'yilgan. Nima sababga? Bittida ko'tarilib ketsangiz, elanti qo'llab-quvvatlab turaylik. 4 soniya qoldi. Qani? Stop. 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 Assalomu alaykum. Akbar Xo'jami? Akbar, tumamer. Mana vashi bola yoshligida meni shogirdim bo'lgan. Oke, shogirdim bo'lmaganmisiz? 15 santimetr mana. Bo'lmaganmisiz? Yoroq turmamida dachikka. To'xtab tur, Nodir. Tur, Nodir qarash yo'q deb. 15 Bulardan ikkita 12 dyumli subwoofer turibdi, shuni hisobiga ham bir to'la katta o'lcham bo'ldi. Marhamat, bu Rizot. Machete Sport. 4 soniya. 3 2 1. Yomon emas. Yopiq holatda Rizot 35 u 1 dB bo'ldi. Yopiq holatda Rizot 35. Bu mashinada ikkita akkumulyator o'rnatilgan ekan. Qulandimi? 1 soniya. Stop. Pishdi, pishdi. Ochiq holatda. Shu ochiq holatda qanaqa? 144 kechikdi. Yopildi. O'rtasida xohlasalar, oxirida 12 sekund balandlikni berishlari mumkin. Hozircha 127.7 dB. 10 soniya qoldi, marhamat, 10 soniya. 8. Stop, stop, stop. Yomon emas. Ochiq holatda 146.7 dB. Chiroyli qarsi. Zo'r bo'ldi.
holatda tibbiylarni tekshirib o'tamiz marhamat. Mashinalar labovoylar liqillab ketyapti. Ha, bo'ladi. Bu mashinada zapas balondan voz kechib o'rniga akkumulyator qo'yilgan. Stop. 30 soniya ichida 145 3 dB yomon emas. Ana endi ochiq holatda marhamat tekshirib o'tar ekanmiz. Ochiq holatda 145. Ochiq holatda, eshik ochiq holatda. Bitta eshik ochiq. Mashinaning ichida 30 soniya o'tirish o'zi emas. 5 saniye 146.9 dB ondan unutmadım. Aç halatda tekrar yapacağız. 5 saniye kaldı. Yap halatda. Eşiyle yapu hem ya yapu halatta. 10 saniye kaldı. Çıkmadı. 8, 7, 6, 5, 4. 147'den aşmadı. Stop. Yap. Yapu halatta. Eşiyle yapu halatta. Halatta. Hazır sen ilk belen kursat geç. Arkada boysun gitmesi bu. 46, 4. Başına titreşe geçit var beni. İşte de von Sabufir'den. Stop. Yap halatta 146.4 dB oldu. Yaman emez. Ana endi açık halatta hem tekşiremiz. Merhaba. Start başlandı. Korum attı mı? Bitti işi açık halatta. Davay davay bana kliyi bırakayım eke. Dev Monster ko'proq rezultat beradi. Davay, buni qarshilayman, buni. Hoppa! Yana ozgina 148. Stop, stop, bo'ldi, bo'ldi. 147.8 ozgina qoldi. Siz marhamat boshladik. Yopiq holatda. Megan Spark rahmim kelyapti. Çoçulup gitmesi bu oldu yine. Çoçuladı, çoçuladı. Vakti gelip çoçuladı ama. Bana ro, bana ro. Korkmuyor o ki. Sahne geçen sizler ot. 4, 3, 2, 1, stop. 143 dB. Yapı halette 143 dB. Eşi oçu halette. Spark. 135 ke falan qilinmadi hali. Qani? O soniya qoldi. Stop. Stop. Pris. Ochiq holatda 144 dB bo'ldi, yomon emas. Start so'zini eshitmasdan suhrob akamiz qo'yib yubordilar. Tushunamiz, chunki boshlanish ichida tayyormiz. Hozir oson emas. Bel bilan do'q turib olinglar, mana tekmasak bo'ladi. Mana boshladik, hozir ochiq holatda boshlandi. Birinchi 10 soniya o'tib bo'ldi deyarli, marhamat. Risk 43.8.